Hoş. Onda olsa şu programımızdan bir genki temisi. Prinsip muhim mu? Ya ki menpaat mu? Diyen elbette sualının cevabı çıkıdı biraz görmelerimiz ki açsak. Elbette prinsipinin vakitlik menpaatının oldu turduğu alakı İslam'da naid edek bir mesele. Hoş. İslam'da sırt insani kıymet karıştığı bir ruhşen mesele prensipli vaktlik menpatının aldı koyuş, İslam da olsun, böyle insan çırak olsun, yani insani kıymet karşıtı olup kalsın, bu aydın ruhşen bir mesele. Hem <laughs> yani biz İslam nokta nezirden karaydıgan bu İslam dini prinsipli müstahkem duruşunu takitleyin. Hoş. Prinsipleri çan durunlar. Şu vaktin özde İslam dini menpatı herkese sel karmaydı. Hoş. Belki prinsipte çıntuğallıklarını, payıda, mənpatını, kolu geldiğe gelinlik de bu kararıyor. <laughs> islom dinimiz har qanday sh harakatni har qanday bir faoliyatni bu prinsipqa bog'lab qilishni tashabbus qil agar qilmoqchi bo'lgan ish yoki qilayotgan ish prinsipga uyg'un kalmay qolsa yoki prinsip bilan zidlashib qolsa yoki prinsip bilan moslashmay qolib qolsa moslashbo'lmay qolib qolsa u vaqtda prinsip her kandak vaktida mukaddem orundur. Şunun için... dinimizin ki maksatlarının birincisi olan akide karsak, akide prinsip için... hem menes takdim kılındı, hem menes kurban kılındı. Bunun için prinsipin ki maddi menpeyden üstün turdu halakını bana mı şu misalın özüllem kurbanını bul. Elbette e, siyasi hareket olsun, siyasi faaliyet olup kalsın, ya ki ictimai faaliyet olup kalsın, prinsip e, menpetne öz ara maslaştırıp hep meş maharetip asan işemez. Hoş. Bu hem adamdan kolduğun kemmeydi. Onun anı olsun, ya da sallis çok olup kalsın, onun kolduğun Bu prinsip ile menpetinin bağlaştığını ibaret, bu maharet iyi için birinci olarak İslam'ın yakışışın lazım. İslam'ın prinsipleri, İslam'ın kıymet kararışları, İslam'ın məqsədlerini bir birinci kılıp. İkinci kalıp, siyasi hareketini, siyasi pahaliyetini kıymet kararış asası tüsüp çıkış lazım bir hareket olsa, bir teşkilat olsa, bir pahaliyet hmm. bunun yol haricisi soruş lazım. Bu yol hmm. haricisi ne asas olursa, bir kıymet karışı asas söz Kıymet Kımmet karışı olmadan neyse, Şamalka yanı çıksa, şu an mağdurum bu Bu işkiniz. Üçüncü olarak dünyadaki vaziyetlerini, dünyadaki hadislerini tahlilatlarına siyasi iktidarı, siyasi anlayı görüşü <laughs> lazım. Törtüncü kılı paydın mentbetini, seniş duruş. Fukumağa, inğe, iğğe ulaştığınız. Muşu, az gavak, tört türlük nes bilgavak da eninkendin payda olan, pay manaat prinsip bilan paydi mantaatni nd agar bu iqtidor o'lmay qolib qolsa u paydi manbaat haqida gap qilolmaydiu so'z ocholmaydi ochgan bo'lsindam xato ilishini shu bu masalni ruvshan bilmagan vaqtida paydi manfaatni oldida prinsipdan voz kechadigan bel qo'yan yerim yo'li kelgan chagda o'ziniki muqaddas bilgan yo'ldan chekinib oldgan bundaq ahvollar kelib chiqadi Şu vaxtlıq mənfəətində prinsipdən vaz keçiş. Hə. Ya ki vaxtlıq mənfəətni prinsipdən vaz keçməyən taqdirin prinsipinə olduq qoyub bilis, nəmi hadisəyə törüb çıxar, əqədi kərir çıxardı. Əqədi çataq çıxırdı boş. Bu məndal qılıbəsə ötə bilməz. Ətəyin töv qılıbılışı ilə tükəyə bilməz. Bunun hesabatı var. Hər bir sözünə so'zga har bir yozgan narsaga har bir chiqaogan bayonotni o'ziga qanchalik ziyon kali tugana shunchalik uni badal otil aqida kirgizish chuqur idya kirgizish chuuri axloq kirizish chuqurd va g'aribdan siyosiy palsafga o'shab qo'sh o'lcham bilan o'lchaydigan har bir ishga yolg'onchilik ishqilib mayond olg'onchilik aynda qo'sh o'lchamlik nipaq siyosini tadbiqlaydigan ham uni hijil bo'lmayin unda ahvollari yuz berdi Hem garip dünyası dike bir kısım e, Uygurlar bu da tacavuz için kolladı. Şu vakti o yüzden, özünün hürlük için, adalet için, müstakillik için, kureş kılvatkan milli hareketini, hı hı. İslami hareketini hakaret edildi. Töhmet kıl, karca bul. Bu hareket, bazı teşkilatı koşuşa, dünyavi cihat idisini kullanmadan bir hareket.

Hı -hı. Bu garip dünyasındaki teşkilatlarının ki küpünse Yahudi teşkilatlardan aladığın azgın maddi payda neden İslami kârındaşlık prensibi çöğürüp taşıdı bu. Müslümanlık ahlakın çetik kaktı. Hem şundakla Müslümanlar şundak signalını verdi ki biz maddi paydanın ki aldı da kımmet karıştıran itibarını itibarına almayımızı. <laughs> ko'zimiz ko'ringan hisob qo'limizga kelgan esob qimmatqarash uch buch deydigan narsa biz ishonmaymiz deydigan bu signalni berdi <laughs> xo'sh bu men man demasama hammaagaoan bir haqiqat endi bu yer shirikniki bir <laughs> eyıplap, bir qism san'atchilar hammasini ayblab chiqolgan bayonotlardan voz kechdi bir qismi o'chadi Hoş. bu xabarlar kangir tarqaldi bu Bu mening gapim emas nim hil o'li basm orqaliqianl yolg'on tashviqot ishinib ketganli a keyin haqiqatni ko'rib naqmaydan bo'loan ishlarni ko'rib yozg'an narsalarni o'chadi ammo biznikia sharafsizlikidan voz kechdim mos hozirgcha voz kechmadi bayonatlar turibdi vijdonsizlikidan voz kechdi mo'sa voz kechmadi tovba qilaylik xato qildio'de ma millat buni qubul qilmaydigan biz musulmon millatdankeyi nomi bilan uya uyat so'zlab jo'yilib yuribdi ozroq bo'lsin numusimizni saqlab qolay deigan bunchalik bir onggi taxkanmidi u chun bularni bir tovba qilishga o'zini qattiq bir tekshirishga chaqirman bularnig qaysi bir sababdan keldi besm orqali keldimi yuquri deganimizga o'xshas moddiy manfaat uchun keldimi u o'zlari bildi xo'sh yana buyeda bir nuqta ki, o'zlarini mash'al goruhi deb ataydi islomdanki prinsiplarga hujum qildig'an millatning qimmat qarashdam to'xtamay kamsitadigan bu guruh mash'al guruhi emas ozg'unlar guruhi zalolat guruhi yomon yer nima desa bu guruh hozir uyg'ur qurulteyiniki siyosiy idishi yo'linishiga ig'ir darajada ida jihatdan ta'sir yetkazan bu yuqori to'liq to'liqiz nima uchun mushakkab qoldi qandoy bo'ladi meniham millatimdea man millat uchun xizmat qilaman degan bir tashkilot kunlikda o'zi nima olsa buniki daagap nimachsa oq ko'rinishiga bu mashal guruhidan iborat bevosita mahzaolat bevositabubula tovba qilish lozim buqisi bayon bo'lsin gapimizni asisi qaysq bu bulavatkan ahvallar eh, kartı. Bazılarının e, payda olan ziyanı mülçerleş pelsepsi Ölçem yok, prensip yok. Bunlar payda olan ziyanı ne mi olan ölçeydi olsa, Hıhtay'ın çırağı ölçeydi. Ya ki Hıhtay'ın ki diplomatiye Yani İslam ...ölçüsüyle olan mağmaydı. Kur'an ki ko'rsatmasi bilan mabu haq ma botil mana bu to'g'ri xato mana bu do'st dushman degan narsa yo'q bu xitoynin sharoyiga xitoydan diplomatiyaa munosib qarab o'lchaydi masalan xitoy bir davlat bilan diplomatiya munosib o'rnatgan bo'lsa iqtisodiy jihatdan savdo jihatdan va boshqa jihatdan yaqinlashgan bo'lsa bu davlat va u davlatga insonlar kim bo'lishidan qat'iy nazar ayramasdan mutlaq uyg'urlarniki dushmaniga aylandi xitoyga yaqin emasmi xitoy uninki tarini oldi emasmi xitoy unonga imzo emasmi? yoki yaqinlashdi emasmi buyoa ancha hukumat bosh xalq bos agar xitoy bir davlatlar ziddiyatlashgan bo'lsa u yerda hukumat bilan xalqni ayirmasi xuddi hukumat mangu yashaydigandek u partiya mangu hokimiyatni besda turdigandak u jamiyatda bor insonlarning qarishi har xil bo'lgan bo'lsa-mi? bo'lsinmi garchi biza qilgan biz qo'laydigan bo'lib qolsi uni Kıtay ziyaretli şıpkı ağırlık çoğullar. Ne mi deyip karaydı? Yani Kıtay'ın dostu ne? Bizden düşmanımız Kıtay'ın düşmanı ne? Ne mi deyip karaydı? Eksi karaydı. Yani Kıtay'ın zidi itibar yani, mutlak dostu deyip Kıtay kim bilen düşmanlaşken olsa bizden dostumuz aşıyor. Düşmanımızdan düşmanımız gibi düşmanı. Ama bu yerdeki asli bir kaydı. Ölçem dost düşmanlık hükümeti. Sen Müslüman mısın? muslmon bo'lgandan keyin unday bo'lgancha oa do'st dushman mai bir qoida bo'lishi lozim prinsip bo'lashi lozim ammo boladi yo xitoyni chiroyiga qarab belaydi bu siyosat deganda mutlaq do'st mutlaq dushman bo'lmaydiganligini uqmaydi chunki siyosiy ongga ega emas bu o'tgan a sapasiz diplomatiya har siyosiy nazariya bu narsa qara ko kasbiy emas shuna xabarlar qarab turib ular bir narsa qilib jo'laydi ya'nibu İspansı bu oğa vaxtıda Kıtay münasebetini oranlatkan Türk dünyası Arab İslam Uygurlar dünyası hem Uygurların düşmanı. düşmeni. Dağımlık tıllaş lazım. Dağımlık karşılaş lazım. Bunlar yakın kemesi lazım. İstaşlık kılması lazım. Düşman boyunca muamil kılış lazım. Hı hı. Bu iş kimliğinin mənpatı gereği. Uyghur payda ekele mi dur? Şarkı Türk İslam payda ekele. Sen bir milletini tıllap durup, hakaretlep durup, kanda bunada mənpatı gerisi. Kanda onun istaşkını alırsın. Arab dünyası karaydıgan bolsa, bu hakimiyetler karsa, uvulunun ki ideyesi zihniydi başka yerde, millet başka yerde. Bu ne? Bilen olsa, çıkkan, ne mi olsa, kaumanist mektapları da yetip çıkan, kızıl paçaklı olan, Uygur kızıl paçaklı olan, Şarkı Türkistan halkının ki ahvalı karıp bakın. İşkisi okşamdı, zihniyet okşamdı, okşamaydı. Ahval müşahedi. Şunu okşayıp Emniyette, Türk dünyasının, İslam dünyasının ki, g'arb dunyosidan yiroqlashib taraqqiqiyan ilm parif ma'rbat yuksalgan g'arb dunyosini yaqinlashib xitoyga yaqinlashayotganli tub sabablardan birsi nimanasa dal g'arb dunyosi g'arb dunyosiniki arab dunyosininki o'ttirsig o'zi tiklagan o'zi o'tirib chiqqan bo qilib sen bizning soqchimiz bo'lib tugan isroilni Isroil tariii tutib pushkirtib arab dunyosini vayron qilganli Şinonla birlikdə Ərəb dünyasının müstəbidlərini özdən məktəblərdə oxuyan, uya biad oxuqcağın oh, müstəbidlər Allah burunulnu istihbaratdan uya biad elib, ot dağız. Mushboç başqovamasaq məxəqqi başqova bilməydi. Demokratiya bulara yarışmaydı. Ərkinlik yarışmaydı. İnsan hüququ degan nəsə yerşib, çünki məxəqqin səviyyə təq uya yetməydi. Əgər insan hüququ, demokratiya, ərkinliksə ətə yollam saylamdısinə mulq halqı. Çünki sizin zehniyətən bizcə Moskvaça ya da Washingtonca. Aula zihniyeti Kur'an sünnetçe. Şun baş Kur'an, şun müstabit halde de pır evun koşuş baş kurmasa. Bunu tutup duramayızdan dediğen siyaset ne? Televizor da başka oğan bilen, ak yoldan başka yoldan mıhtap durun. Şun oğullar imzası bu mığan birisi bugün kürlükte. Arab dünyası misal kalsak başlık bulamaydı. Bugün kürlükte ki, ehval karısak, İsrail kança Müslümanlığa ziyaret bilse, Gerip'nin siyasi besimi, iktizadi besimi, medeniyet besimi ve başka besimlere eğrilaşkançı İslam dünyasına Vula bu besimden kurtuluş için başka taraf izleyelim. Çünkü 50 yıldır artık alette, Arab dünyası karsak, İngiliyanın müstemliksi, <laughs> Fransiyanın müstemliksi, Portugaliyanın müstemliksi, Yanıbişyanın müstemliksi uçkarlık.

Buran garip dünyasında en yakında orlaktı ki bazı siyasi vakıla besimle o bu sebepten hmm. yine uyanık yine uyanık yakınlaşka garip dünyasının ki siyasete iştirakla bu ne bizden ki e, tor dünyasının bir kısım bilir melle bunun için bir kere gerçi üzere garip dünyası yaşıgallık şu yıldızga çok teleskop bir kare yaşıgallık şu üzere nayt ulu danışman da kare belki sıralarındaki siyasi meselesi süpürdü kare.

uyg'ur tashkilotlari mas'ullar bilan qo'shib siyosiy ong ega bo'lgan bo'lsa <laughs> turk dunyosidan qanqarshmizo turk dunyosi aqida tarix madaniyat o'rtoqligimiz bo'lgan islom dunyosida erkinlik demokratiyani davron qilayotgan g'arb dunyosida insonlikni yo'qotmagan insoniyat dunyosidan foydalanish yo'lni tutadiki hargiz uyatin dushmanni o'zi ko'paytirmaydi mumkin qadar qaysi yo'ldan bo'lib qolsin foydalanish yo'llarini tepib chiqib uni kengaytirdi ammo uh umas nimabizd qo'ad alshu dushman u qilganni biz to'g'ri demaymiz biza o'sha bir mazlum iri qirg'inchilik uchirayotgan uchrayotgan bir millatni islom dunyosiniki birniki mayli turk dunyosi bo'lsin mayli islom dunyosi bo'lsin qo'llamasi o'zi ig'ir darajaga <laughs> eis lekin shu millatninki vaqochisi bo'lsa bugungi dunyo sistemasi turg'izilgan bir shaxs bo'lis bilan shundoq lekin u millatda u davrda de, de, yoki yani u jamiyat yashayotan unaqa mas bu yerda hokimiyat bilan xalqni farqlantirishimiz lozim hokimiyat mangu yashamaydi ketdi ammo xalq qiyomat bo''icha davomhadi naslma nasl avlod avlodda shunday xitoy bir davlat bilan yana bir davlat bilan diplomatiya bilan puli bilan unin bunin bilan so'qilib kirgan bo'lsa bizda u mahorat bo'lib qolsa haqni onish orqali to'g'rini ontish orqali uni ziyon kech buldirish orqali bizga riqobat kerak har bir davlat bugungi kunada o'zini manfaatini o'ylayotgan balki o'zini beshona ba'zi ko'tarab ko'tarlmayotgan yuqordia misanga o'xshash bunday paytni o'zida biza uni qlib bo'yami deb buni qilib bo'yaman daydigan bir yig'lash shikoyat amaliyat bir jalligroq kuch bo'lan bo'lib qo qanchalik bir is bo'lanni shu vaqtda bilgin басқа ammo бар біздің asosinbu jig'lashdan boshqa nimamiz bor өзіні mahs ozroq o'zini qaydini tiklikda deydiganholat yo'q unday g'alat сиясат Siyasi teşkilatlı siyaset uygulaması lazım. Siyasi felsefe hakkında izlenmesi lazım. Dünya kanda çöküleği oturdu. Fakat garip dünyaya çıkan kız jurnalı karamazsan başkalarının gözü bir kara bakış lazım. Özünü başkalarının oranına koyup durup bir tahlil bakış lazım. Eğer ben aşağıdaki bir insan boğazan boğazan, bir Müslüman boğazan, benim bilen, ben bilen okşaş oh boğazan hı hı. bir insan, ben aşıkı, süpetle bilsin, ben kandan tuyguda bulmam. Işte. Eğer azrak bir vicdan tep kagan Hem de polis hakkında biraz misal alaylı Bu ağaç toktaldı. İslam karşısa bugün dünya tanıştık olan mesele de Mesela adalet İslamlık prensi. İnsan hukuku İslamlık prensi. İnsanın hürmeti, insanın erkenliği İslamdaki üzgermez prensiplerine katar. Bu prensiplerine hiç kadar bir hakimiyet yoki hech qanday bir hukumatnikii o'zgartirish o'yinishish, uni bazarlik qilish haqqi yo'q agar samim bo'lsa bugungida uni qildi, buni qildi. chunki bu islom vakillar qilmaydi bugungi kunda hammasi Xo'sh. islom nomi bilan davlat boshqai demaydi Hatto u milliy deydigan suatmi yo'q bu shunga oshya yashaydigan xalqlarni ko b boshqaniboshq boshqa Aqli Xo'sh. bu, bu prinsiplar İnsan hukuk değil, ya ki erkillik değil, ya ki adimilik, insan örmüt değil. Bu hükümetlerin, ya ki hakimlerin ki halkı e, kılıdığı minnet emez. Ben sana onu kıpverdim, bunu kıpverdim dediğin hakkı yok. Çünkü bu yaratmış Allah tabi insanların her birisi takdim kılınan hukuk bir yer. Hakimiyetle, hükümetle hiç kadar buna dekıl tarzı yetkiz, oyun işi, ya ki minnet kılış hakkı yok. Çünkü bu prinsiplerden birisi, yukarı gidip kalsa, Yak yani zulüm kuşkap kapkaz bir yer insan hukuk tacavuzu kuşkan mal. insanlık İnsanlık ölgen bol. Bu İslam'ın ki prinsip, kaidesi, prinsip, nezirisi bu. İslam bu karsak Allah'ı ibadet kılanlar dediğin bu e, nişandan başka İslam'ın hemmesi, nesi insanın dünya ahiret menpeh için gelir. İslam ne Allah'ı ibadet kılan, kıl. Bunu özde menpeh etme. Bunu koyup

yomen buola menin qarim yo'q deb kechish haqqa emas ya'ni unday qilolmaydi jurat qilolmaydi ya'ni islom shariati qarasak islom sharitni hammasi insondan foydasini ko'zlaydi masalan misol olsak islom sharitiniki birinchi darajali maqsadlar muqaddas deb qaralgan eng ulug' deb qaralgan butun işte hamma ishlar shuni xizmat qild deb qaralgan maqsadlar qarasa bir dinniinsondan mana insondagi erkinlikni ang chong namoyyon desa o'zi xohlagan bir narsaga cho'qilnish o'zi xohlagan bir xil aqidada bo'lish o'zi xohlagan bir xil tuyg'uda bo'lish eng chong erkinlikmish insonning ruhi erkinligi buni yashaboqmoaisqilomaydi buni uyg'urlar is qiladi e'tiqod aqida arkini chaklanyotgan uyg'urlar his qiladi chi utluq mahulab yozsang mayli lekin e'tiqodin bilan yashamaysan aqida erkinligi jonni himoya qilish aqlni himoya qilish izzat obro'yni himoya qilish mol mulk himoya qilish vatan bilan qo'sha erkinlikni himoya qilish adolatni himoya qilish deb bgan birinchi darajalik maqsad bu islomni islom nima ish qilsangcho' qiladigan ish dinni qu'g'dash insonning hayotini qo'g'dash insonning aqlini tafakkurni tasavvurini ozg'ullohdan shayton uning bunadan qo'ash İnsandan izzət, obro, qadr-qimət, hörmətini qoğuduş, məlumilik dünyasını qoğuduş, maddi-mənivi vəlar, adalətin qoğuduş, örlüyünü qoğuduş, ərkilliyi. Xoş. Demək, insandan nə mətbəxün kəlgəndir. İkinci dərəcəli, üçüncü dərəcəli məqsəd qardsa, əvzəllik, hüquq, vəcib iş qıldı deyildi. Aldın kəldib emas, əvzəllik vəcib məhəmməni aldı qıldı. Şununla payıd ilə ziyanı səlis törəb iş qıldı dey təkrirlə məqsədlər. Birinci dərəcəli məqsəd, ikinci dərəcəli, üçüncü dərəcəli məqsəd. Bunu şəriətnə məqsədlər deyilən kitablarımıza müraciət kis bu vaxt izəlmək çuğaldı. Demək dinimizdə işlərin tərtib var. Bu yerdə xüsusi menfəət və kollektivin menfəəti var. Şəxsiyyətin menfəəti var, dövlətin menfəəti var. Vaxtlıq menfəət var, daimiqlik menfəət var. Kiçik menfəət və çox menfəət var. Dünyalıq menfəəti, axirət menfəəti. Həmsə menfəətsmən. İslam dey hərminusuna oladi hammasini himoya qilamiz o'zini qoidalari bilan himoya qiladi balkim ba'zilar so'rashi mumkin bu o'zgarib turdigan manfaat o'zgarmaydigan manfaat buni qanday islom dinida kaskin hujjat bilan isbotlanib prinsip deb qaralgan nuqtalar o'zgarmaydi Keskin, dalil bilan isbotlanib prinsip deb belgilangan nuqtalar bu har qanday zamon har qanday makanda bu o'zgarmaydi masalan islomiy qarindosh qo' kaskin hujjat isbotlan isbotlan üzgermeydi. Cazanının haramlığı, üsümden haramlığı, bugün kirlik demir de olan, Hı -hı. bu üzgermeydi. Teskin düzeyde ispatlanan Ama onun başka menfaatle, bu zamandan özgürlüğü, uğrundan özgürlüğü, şaraitden özgürlüğü kartta özgürdü. Hem insanların ki izdenişi, yani icraat kalışı ve takdiri boysun. Mesela bir zaman menfaat deyip karılgan yani bir zaman da menfaat bulamazsın. Hoş. Bir zaman da ziyallık deyip insanlık şöyle gelirse, ki zaman onun payı kesip kalınsa, yl deb qarilish mumkin lekin shundoqdim bu yorda manfaatlarni doim prinsipga bog'lash lozim prinsipga moslashib turish lozim agar manfaatlarni prinsipga bog'lamay ish qilgan vaqtida qaysi bir ishni qilaylik o vaqtida nima ish qildi chataq chiqishni boshlaydi prinsipga zid kelgan bu foydalar ko'rinish fayda ko'ringan bilan amilyatda shu qavmga shu millatga bu ziyon obat musibat olib keladixosh bugungi kunla qarasa inson huquqi erkinlik dimgratiya deb tashabbus qilayotgan buni jamiyatda dunyo tadbiqlaymiz deb davron qilayotgan davlatlar va madaniyatlar buni samimiy bo'lmag'ochqa bu nazariysida samimiy bo'lmg'achqa o'zini xalqi bir xil boshqa millatlar bir xil o'zini dalatii qit'asi bir xil boshq qit'ai boshqacha tadbiqlaydigan ichki yuzlalik qo'sh misiq qo'llanan bog'ocha nima ish qilyapidesa boshqa millatlarga kimliki o'xshamaydigan qimmat qarishi o'xshamaydigan tasavvuri o'xshamaydigan rangi chiroyi o'xshamaydigan boshqa millatlarga zulm qilgan siyosatni qo'llanyati boshqa millatlarniki kimlii qimmatqa hujum qilgan siyosatni qo'llanyati biz taraqqiy qildirmiz deydiu ammo nurg'un yurtlarni vayron qilib tr xitoyni oqlig aliq emas

demokratiya dimratiyanomasida erkinlik inson huquq huquqnoasosida shunga bularniki manfaatiga uyg'unkma yoki manfaat taqshiyai adolatdan so'z chqilmaydi erkinlikdan so'z ochqilinmaydi inson huquqidan so'z ochqilinmaydi ko'rinib turibdi bugungi reallik realli kamerai bir taraflama tugan jazeraniki arabcha inglizcha va boshqa tildagi xabarlar qarlar bu haqiqat chiqib tur garchi buat bugungi kuna butun tashviqot tatib isroilniki rivoyatlarni yolg'on nima tarqatgan bo'lib qolsami ros so'zlaydiaraq deb qaralgan bish nima şey qarsa haqiqatning nima ekanligi evet. ko'rinib tur. demak buoda nimani bilamizsa prinsiplar islomda prinsiplar qimmat qarashlar har zamon moddiy manfaatniki